Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bizdan filtr haqida so'ragandi. Hop, filtrimiz mana bu, qo'l bola yasalgan. Bir chekkadan aytadigan bo'lsak, hop, motor. Hozir suv tortyapti. Ariqqa solamiz. Tortib, mana shulardan olib keladi. Olib kelib, sekin asta bu filtrimizni tevasidan tushadi. Bu filtr gaz ballondan yasalgan, ikkita kichkina gaz ballonni yorib turib qilingan. Ichida piyoz, bilsanglar, piyoz qopli setka bor. Setkada u. O'shani ichiga latalardan tiqib, yaxshilab pirislab, o'sha piyoz qopni og'zini mana buni ichkarisidan ozgina bir 10 sm chiqib turadi. O'shanga boylaganmiz. Piyoz qopni 2 qavat, 3 qavat qilganmiz. Boylaganmiz. Suv prямо shunga tushadi. To'g'ridan to'g'ri o'sha piyoz qopni ichidagi latalarga uriladi, o'sha davleniya orqali. Undan keyin kapelniga mana bu orqali ketadi. Shu orqali ketadi, to'g'ri kapelniga boradi. Hop, bu yerda nima qilganmiz? Bu yerda o'sha layqalar yuvadigan joy qilganmiz. Ko'ribsiz, bular to'g'ridan to'g'ri ariqqa tushib ketadi. Shunday prямо bunga suv haydaymiz, u yog'ini bekitamiz, bu tarafi o'zidan o'zi layqa bu yoqda yuviladi. Oddiy usulda shu. Buni yana ham mukammal qilsa bo'ladi. U latta mashinadan tiqiladi, mashinadan olinadi, 4 ta bolt qilganmiz, shundan chiqadi hammasi. Oddiy holatda mana shunday holatda 3 ta oyoq qilingan, o'rnaydi. Hozir suv qo'yganmiz. Suv qo'yganimiz sababi ikkinchi bor tanob olish. Hozir bir marta tanoblar olindi poyladan. Hozir poylani haydayapmiz. Mana o'tlari bor. O'tgan safar o't haqida gapirgandim. Bu o'tlari o'ziga yedirib yuboryapmiz mana bu holatda. Mana agar ko'rgan bo'lsanglar, bu o'tlar hech qayerga ketmagan, faqat o'ziga yedirilgan hammasi. O'ziga o'g'it bo'lib qoladi. O'tlarimiz mana bu holatda edi. Mana bu holatda edi. Hozir tanob olib olingandan keyin o'sha joygacha o'sha motoblok ko'rib turgan bo'lsanglar, motoblok turibdi. O'sha joygacha tanoblar olib olingan. Mana shu territoriyasini, shu joylari haydab suv berib qo'yamiz. Ikkinchi etapga, o'sha tanobga ikkinchi etapiga tayyorgarlik. Yana 10 kun, 15 kundan keyin bu yerda yana bir bor tanob olinadi. Hozircha shu qilayotgan ishlarimiz. Bizni kuzatishda davom eting do'stlar. Sizlarga foydali bo'lgan ma'lumotlarda berib borishga harakat qilamiz. Yangi dehqonlarga yaxshi bir ilm bo'lib qoladi yoki usta dehqonlar kommentariyada yozsa, balki bizlarga ham foydali ilm bo'lib qolar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.